Dunyoda o'zida Allohga muhabbat qo'yib, Allohga oshiq bo'lib yashayotgan odamni qarang-da agar bo'lsa hayotingizda. Mana sahobalar bo'lgan ekan. Hech narsasi yo'q bo'lsa ham zo'r yashayvergan ekan. Afif bo'lgan ekan, birovga dard aytib ming'illamagan ekan. Chunki asosiy narsani topgan ekan. Allohga oshiq bo'lgan ekan, Allohga muhabbat qo'ygan ekan. Mana endi birodarlar 40 daqiqadan o'tib qopti. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan qissani mana oxirgisi. Ana shu jannatga oshiq bo'lgan, oxiratdagi uyini vatanda bilgan kishilarning hayotidan bir lavhani gapirib beramiz inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Abu Qudoma Shomiy tarixda o'tgan ulug' insonlardan, olimlardan, Alloh yo'lida jihodda umrini o'tkazgan kishilardan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda masjidda o'tirganlarida bir to'p kishilar kelib, "Ya Abu Qudoma, siz juda ko'p g'azotlarda, juda ko'p janglarda ishtirok etgansiz. Mana shu g'azotlarda ko'rgan eng sizni qoyil qoldirgan bir qissani gapirib bermaysizmi?" deganda u kishi labbay deb javob berdi. Madina atrofidagi ba'zi Ruqo degan shaharlarning biriga kirdimda, tuya olmoqchi bo'ldim. Alloh yo'lida jihod qilish uchun, yuklarni yuklashlik uchun tuya olmoqchi bo'lib kirgan paytimda va masjidga borib, odamlarni Alloh yo'lida jihod qilishlikka rag'batlantirdi, da'vat qildi va o'zini o'tirgan hujrasiga borib o'tirganda bir ayol kishi kelib chaqirdi. Abu Qudoma, sizmisiz dedi. Ha, men dedi. Har ayol kishi yuzini to'sgan holatda keldi va aytdiki, siz odamlarni Alloh yo'lida jihodga da'vat qilyapsiz ekan va ularni mana shu narsaga shijoatlantiryapsiz ekan. Men ayol kishiman. Alloh menga hech qaysi ayollarga bermagan chiroyli bir sochni ato etdi. Alloh yo'lida infoq qiladigan boshqa narsam yo'qligidan Alloh yo'lidagi g'oziylarga bir yordam bo'lsin deb sochimni qirqib, undan bir ip to'qidim. Shuni oling, Alloh yo'lida sizga bir asqatar. Shoyat Alloh yo'lida unga bir chang tegsa, Alloh taolo shu tufayli meni gunohlarimni kechirib jannatga kirgizsa. Men deydi, beva tul xotinman deydi. Erim va og'a-inilarim Alloh yo'lida shahid bo'lishgan. Bir dona o'g'lim bor deydi. O'g'limni qo'shib bermoqchi edim, 15 ga kirgan o'g'lim deydi. Lekin safarga ketib qoldi. Lekin siz ketib qolgunicha kelib qolsa qo'shib berib yuboraman deydi. Abu Qudoma bu ayol kishining tazg'iyasini ko'rib hayron bo'ldi. Ipni oluvdi, hali aytdiki, ko'zimni oldida birorta bir idishingizga solib qo'ying, esingizdan chiqib qolib ketmasin. Ko'zini oldida olib bordi, tuyaga ortadigan qopiga solib qo'ydi, hay ayol kishi chiqib ketdi. Ey Abu Qudoma, mana erim vafot etgan, o'g'lim bor dedi. 15 ga kirgan dedi. Qur'on tilovatini zo'r o'rgangan. Chavandozlikni, kamon otishlikni zo'r biladi. Qoyim tunlarda, kunduzlar ro'zador, yoshi 15 ga kirgidi. Safarlarga uchun sizga qo'shib bera olmayapman. Agar bo'lganida sizga qo'shib berardim va Allohning yo'lida hadiya qildim bu bolani dedi. Sabot qarang, eri aka-ukalari ketibdi, endi o'g'lini ham qori bo'lgan, olim bo'lgan, soim bo'lgan bolasini Alloh yo'lida hadiya qilyapti. Abu Qudoma ana shu ipni oldi va birodarlar ertasi kuni yo'lga chiqqanda, shaharning chetiga chiqqan paytda orqasidan bir yigit chavandoz, "Ey Abu Qudoma, ey Abu Qudoma, shoshilmang, to'xtab turing" deganicha ot choptirib kelar edi. Abu Qudoma birodarlariga, "Sizlar yurib turinglar, men qarachi kim ekan" dedi. Haligi otliq keldida, yuzi to'silgan edi, keldi va otdan tushib, meni quchoqlab bag'riga bosib, "Siz bilan safarga chiqishlikdan meni mahrum qilmagan Allohga hamdlar bo'lsin. Meni noumid qilib qaytarmadi. Alhamdulillah sizga yetib keldim" dedi. Shunda Abu Qudoma, "Birodar, siz kim bo'lasiz? Sizni tanimayapman. Yuzingizdagi pardangizni olsangiz" dedi. Yuzidagi niqobini oldi. Va yuzi ana shu 14 kunlik Badr kechasidagi oydek to'lgan, yuzida yaxshi inson ekanligini alomatlar ko'rib turgan 15 ga kirgan yigit edi deydi. Aytdi, "Meni tanimayapsizmi?" dedi. Abu Qudoma aytdi, "Yo'q, tanimayapman" desa aytdiki, "Men" dedi, soch bergan, ana shu ip bergan ayolning o'g'liman dedi. "Otang bormi?" dedi. "Otam Alloh dedi, shahid bo'lgan" dedi. "Onangchi?" dedi. "Onam bor" dedi. "Onangni rozi qilgin" dedi. "Onam o'sha ipni bergan ayol" dedi. Va meni dedi. Meni, ey Abu Qudoma, uydan chiqarayotib aytdiki, "O'g'lim, otalaringiz oldiga shoshiling. Alloh yo'lida shahid bo'lgan otalaringizga Alloh sizni hamroh qilishligini so'rang va dushmanga ro'baro bo'lganingizda orqaga chekinmaslikka qasd qiling va shahid bo'lsangiz, qiyomatda shafoatingizni menga bo'lishini Allohdan so'rang" dedi. Ey amaki dedi bu yigit. Meni yoshimni kichkinalariga qarab turib meni qaytarmay orqaga. Men otni zo'r minaman, kamonni zo'r otaman, qilichni zo'r o'ynataman, qoriyman, Rasulullohning sunnatini to'liq bilaman. Meni shahodatdan, shahidlikdan man qilmang dedi. Otam va og'a-inilarim oldiga borishingdan meni to'smang dedi. Eshitdim, shahid o'zini oilasidan 70 kishini jannatga yetalab kirib ketishlikka qodir bo'ling. Mana shu marhamatdan meni mahrum qilmang dedi. Sayyidi va Mavlay. Onam meni kuzatib chiqaryapti, bag'riga bosib, Parvardigorim, Mavloyim bir dona bo'lgan, ko'zimni quvonchi bo'lgan, qalbimni chechagi bo'lgan farzandimni seni yo'lingda jo'natyapman, hadiyamni qabul qilgin deydi. Abu Qudoma bu yetti so'zini eshitib, yuraklari ezilib yig'laydi. Onasini quvvatiga, toqatiga va yigitni yoshligini qarab turib yig'laydi. O'zlariga hamroh qilib olgandan keyin safarga yurishadi. Bu yigit ketguncha Allohning zikrida bo'lib, kunduzlar ro'za tutib, kechki payt iftorlikka ularga ovqatlarni qilib, ot minsak, ichimizda eng zo'r ot minadigan o'sha chiqdi deydi. Kamon otsak eng kuchli otadigan shu chiqdi deydi. Shu yigit 15 ga kirgan yigit bizga iftorlik tayyorlagani borib ovqat pishirdi-da, ovqatimiz kech qoldi deydi. Borib qarasam, yigit ko'p xizmat qilganligidan ovqat qozonda qaynayapti, charchaganigidan o'tirib yotib uxlab qoldi deydi. Qarab tursam hali yigit deydi, tabassum qildi, uxlayotgan yigit. So'ngra og'izlari ochilib kuldi, hatto xoholaganda uyg'onib ketdi. Meni ko'rdida, nima uchun kuldingiz deb so'raganda yigit aytib berdi. Tush ko'rdim dedi. Tushimda ko'm-ko'k bog'da yurgan edim. Bog'ni kesib yurgan paytimda kumushdan bo'lgan qasrni ko'rdim. Derazalari gavhardan, javhardan edi, durdan edi. Eshiklari oltindan edi va ipakdan bo'lgan pardalari bor bu qasrda. Shunda ana shu qasr ichidan parda ko'tarildida, ikkita joriya chiqdi-da, yuzlari to'lin oydek chiroyli bo'lgan, xush kelibsiz deb meni ichkariga taklif qildi deydi. Haligi joriyaga qo'lim uzatmoqchi bo'lsam, shoshilmang, shoshilmang. Sizga atalgan mardiya ichkarida, biz faqat uni cho'rilar, xizmatkorlarimiz dedi deydi. Shoshilmang. Shunda bir ikkinchisiga aytdi, bu ona marziyani kuyovida dedi. Bir-biriga pichillab turishdi. Mana aytdik, bitta xurga 100 ta cho'ri beriladi. O'sha cho'rilar gaplashyapti. Marzi ichkaridagi marziyani kuyovi shu bo'ladi deb bir-biriga pichir-pichir qilishdi. Ichkariga yetalab olib kelishdi meni deydi. Shunda ichkariga kirdim va ro'paramda bir oltindan bo'lgan qasr bor edi. Qizil oltindan bo'lgan qasr, uni oq kumushdan bo'lgan so'risi bor edi. Ustunlari bor edi, oltin dur gavharli bezalgan. Ustida xuddi go'zalligi quyoshdek nur taratib turgan bir xur o'tirardi deydi. Tushunib beradi bu yigit. Agar Alloh sobit qilmaganda aqlini, aqldan ozib qolishlik darajasida chiroyli so'z bilan ta'riflab bera olmayman uni deydi. Oldiga bordim, borganimda aytdiki bu xur marhaban bek va ahlan va sahlan ya valiyallohi va habibuhu. Ey Allohning do'sti, habibi, xush kelibsiz. Men siz uchunman, siz men uchunsiz. Uni qo'limga cho'zib bag'rimga bosmoqchi bo'lgan paytimda Allohga qasam, ey Allohning do'sti, siz uchun bunday xunuk ish yarashmaydi. Siz bilan uchrashuvimiz ertaga peshinda dedi. Shunda xursand bo'lib, kulganda uyg'onib ketadi. Birodarlar, bu rivoyat emas bu. Abu Qudoma, ey habibim, juda yaxshi narsani ko'ribsiz. Inshaalloh bu yaxshilik dedi. Va tong otganda dushman bizga hujum qildi. Biz hali o'zimizni epaqaga keltirgunimizcha hali yigit otini mindida ular ichiga qarab kirib ketdi. Bir qanchasini o'ldirib ular orasiga kirganda orqasidan ot choptirib kirdim va otidan ushlab tashqariga tortdim. Bolam, sen yoshsan, urushda makr hiylasini bilmaysan, ichkariga tortib turib seni shahid qilishadi. Qayt orqaga deganda u yigit aytadi: "Ey amaki, axir Alloh taoloni agar sizlar dushmanga ro'baro kelsanglar, orqanglarni qilib qochmanglar degan oyatni eshitmaganmisiz?" deb oyatda gapirib turganda dushman hujum qildi, biz ikkiga bo'lib tashladi. Jang tugab, ikki qo'shin tarqagan paytda yaradorlarni qidirdim, shu yigitni topishlik maqsadida. Ana shuni eslab yurganda otlarni o'liklarning ostida bir yigit turardi. "Ey amaki, ey amaki, Alloh tushimni rost qildi" degan yigitni ko'rdim. Qo'llari singan, yarador bo'lgan, yuzlaridan qon oqqan, loy bo'lib turpoqlar betiga solib kelgan holatda yotardi deydi. Yugurib bordim, turpoqlarini, loylarni ko'ynagim bilan artsam, amaki, ko'ynagingiz bilan artmang, o'zimni ko'ynagim bilan arting. Chunki shahid bo'lgan o'g'lini kiyimini qonga belanganini ko'rganda onam ishonadi. Amaki, men sizga kecha aytib bergan xur boshimda turibdi deydi. Ustimda turibdi, Ruhimni chiqishligini kutyapti. Ey Allohning habibi, tezroq chiqing, tezroq chiqing, men mushtoq bo'lib kutib turibman sizni deyapti deydi ustimda. Shunda hali bolaning yuzidagi qonni artib turib aytadi: "Ey bolam" deydi. Qiyomat qoyim bo'lganda shafoatingga oladigan kishilar ichida meni ham esdan chiqarib qo'ymagin. Seni men yetalab keldim shu yerga. Yigit aytdi: "Sizda kishilar unutilmaydi" dedi. Amaki agar Alloh sizni yurtingizga qaytib borishlikni nasib qilgan bo'lsa, onamni toping va aytingki, Alloh sizni hadiyangizni qabul qildi. Alloh duoingizni ijobat qildi. Sizdan akam va inilarimga salom aytaman va Alloh huzurida sizni shafoat qilishini Allohdan so'rayman. Va uyga borganingizda amaki 10 yashar singlim bor deydi. Har safar ketayotganimda meni kuzatib qolardi deydi. Va ketayotganda, bu safar ketayotganimda aka, uzoq ketmang, bizni tashlab qo'ymang yolg'iz. Otamiz va boshqa aka-ukalarimiz ketdi. Siz bizni tashlab ketmang deb kuzatib qo'ygan edi. Shunga xabar yetkazib qo'ying dedi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh dedi-da, hada ma wa'adana rasul va ma adanallohu va rasuluhu va sadaqallohu va rasuluhu. Bu Alloh va Rasuli bizga va'da qilgan narsa, Alloh va Rasuli va'dasidan chiqdi dedi-da, shahid bo'ldi. Kiyimlarini oldi Abu Qudoma va jihoddan keyin yurtiga qaytib bordi. G'amim deydi, ana shu xonadonni topishligida. Chiqib qarasam, bir 10 yashar qiz kelayotganlardan so'radi deydi. Qayerdan kelyapsizlar? Ha, jihoddan kelyapman. Qaysi yurtdan? Falon yurtdan. Men akam ham ketganini ko'rmadinglarmi akamni? Kutyapti akasini. Bordi, so'radi. Kim edi akang? Akam falonchi edi. Uyiga talatib olib bordi. Hali ayol Abu Qudomani tanidida, "Ey Abu Qudoma" dedi. "Siz menga xush xabar bilan keldingizmi yo ta'ziya bildirgani keldingizmi?" Alloh rahmat qilsin sizni. Xush xabar nima-yu, ta'ziya nima? Agar siz o'g'lingiz dushman bilan ro'baro bo'lib, orqasiga qarab qochib ketdi, o'g'lingiz shahid bo'lmadi desangiz, bu ta'ziya bildirganingiz bo'ladi. Yo agar Alloh meni hadiyamni qabul qilgan bo'lsa, bu xush xabar bo'ladi dedi. Unda xususan bo'ling, Alloh sizni hadiyangizni qabul qildi dedi. Shunda singlisi eshitdi shu gapni-da, bitta dod dedi-yu, shu yerda taslim bo'ldi joni. Taslim bo'lishligidan burun qizga aytdiki, aka sizga salom aytdi va Allohga sizni omonat topshirganligini aytdi deganda eshitdilar, o'sha yerda jon taslim qildi. Onasi bolasini ko'tarib ketdi, rivoyatlarda keladi, ichkariga kirib ketdi, eshikni bekitdi. Abu Qudoma javobni xayrlashish uchun kutib turdi, turdi, chiqmadi, kirsa onasi ham shu yerda jon taslim qilgan bo'ladi. Jannatga oshiqlar shunday bo'lgan ekan birodarlar. Alloh yo'lida erini, og'aynilarini fido qilgan ayol Allohning bir diydoriga, jannatiga yetishlik uchun bir dona o'g'lini Alloh yo'lida qurbon qilgan ekan. Ya'ni har qanday bir ulug' insonning orqasida onalari turadi. Onalari qanday tarbiya qilsa, xuddi shunday bo'ladi. Siz bilan biz erkak kishilar ko'chada yuramiz, qonini boqish kerak, ustini qilish kerak deymiz, tarbiyasi bilan beparvo qolamiz. Bomdod yo'qotadigan, peshinini o'qidingmi, asrini o'qidingmi deydiganlar bu ayollarimiz. Ayollarimiz kim bo'lsa, bizning farzandlarimiz o'sha bo'ladi. Esimizdan chiqmasin. Jannatga oshiqlar shunday bo'lgan ekan. Bir dona bolam qoldi, xizmatimni qilsin demagan ekan. Allohning roziligiga yetishsin, meni nima qilsin? Boqsin demayapti katta bo'lganda. Qariganimda qo'yga yegizsin, ha? Sanatoriyalarga olib borsin, maqsadi bo'lmagan ekan bizga o'xshab. Shahid bo'lsin, Allohning huzurida shafaat qilsin, akasi, ota, amakilarning oldiga borsin. Birodarlar, kim nimani orzu qilsa Alloh shunga yetkazar ekan. Biz dunyo matosini qasd qiladigan bo'lsak, Alloh azza va jalla albatta yetkazadi. Agar oxiratda umid qiladigan bo'lsak, unga ham yetkazadi. Dunyo degan Alloh taqdir qilib qo'ygan. Jannatga oshiqlar shunday bo'lgan ekan birodarlar. Alloh taolodan so'raylik biz ham jannatda, agarchi biz unga loyiq amal qila olmayotgan bo'lsak ham. Abu Qudoma Shomiyning qissasi Mana shundan iborat birodarlar.